Yillar davomida orttirilgan tajriba va mingdan ortiq muvaffaqiyatli yakunlagan loyihalar. Biz mijozlarimizga sifat va ishonchlilikni kafolatlaymiz. Millennium Stone, kafel, keramogranit, traventin, granit va boshqa turdagi xom ashyolarni yetkazib beruvchi birinchi qo'l korxona hisoblanadi. Oraliq vositachilarsiz eng sifatli mahsulotlarni to'g'ridan-to'g'ri taqdim etamiz. Keramogranit, kafel, traventin va granitlarni nafis dizayn, mustahkamlik va bardoshlilikning mustahkam uyg'unligi. Bizning mahsulotlarimiz nafaqat chiroyli, balki yillar davomida mustahkamligini saqlaydi. Biz buni kafolatlaymiz. Hashamatli dizayn va interyer yaratmoqchimisiz? Eng sifatli materiallarni qidiryapsizmi? Unda siz to'g'ri manzildasiz. Biz sizga eng yaxshi materiallarni taklif etamiz. Millennium Stone puxta tanlov, ishonchli hamkor va sifat garovidir.